falonchiga uylanmoqchiman deydi. Falonchi qizga desa, otasi qarab turib, unga uylanma deydi. Nimaga desa, bu seni siniy bo'lib qolishi mumkin. Oradan bir qancha vaqt o'tibdi. Bu bo'lgan narsa bu. Bu bo'layotgan narsa bu. Va bundan keyin ham bo'ladi bu narsa. Boshqa qizni yaxshi ko'ribdi, xullas. Ko'ringlar-da, yaxshi ko'rishlik временный narsa degan. Boshqa qizga ish tushibdi, falonchiga uylanmoqchiman desa, otasi qarab turib, unga ham uylanma debdi. Nimaga desa, u ham seni siniy bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bemalol fahsh. Fahsh bemalol. Qo'l berib ko'rishi oddiy bo'lsa, ularda fahsh shunday bo'lib ketgan. Uchinchi qizga borsa ham otasi uchinchi qizni ham shunaqa deydi. Undan keyin uylanadi. Onasiga kelib, otasini gapidan shikoyat qilib, onangga borib uylanaman desam, to'kinchiga borib uylanaman desam, u seni siniy bo'lib qolishi mumkin. Uylanma deyapti desa, onasi, ha uylanaver deydi. Nimaga desa, sen otangning bolasi emassan.